kumda didor chorasi yo'q. Manzil yiroq. Kun kelganda topolmaymiz. Qo'lda chiroq. Sizda qanday bilmadim lek, menda firoq. Omonmisiz? Qarindosh, do'st, yaqinlarim. Bilasiz-ku foniy dunyo on omonat. Sizda, menda, bizda birdek jon omonat. Shuhrat, davlat, mansab, shon omonat. Omonmisiz? Qarindosh, do'st, yaqinlarim. Ro'zg'or kami tutdimi qo'sh qo'lingizdan? Kam chiqdimi har qadamda yo'lingizdan? Xabar bering bog', tog', chaman cho'lingizdan. Omonmisiz? Qarindosh, do'st, yaqinlarim. Kimda zar tun, kimda oddiy bo'zdan mato. Kimgadir dard, kimga omad haqdan ato. Ko'rishmadik sizda, menda, bizda birdek xato. Omonmisiz? Qarindosh, do'st, yaqinlarim. Opa, uka, amakiyu ammalarim. Tog'a, jiyan, singil, kuyov, hammalarim. O'tdi qancha yakshanbayu shanbalarim. Omonmisiz? Qarindosh, do'st, yaqinlarim. Baytim o'qib qay chollarga titroq to'ldi. Kim tushunmay qayta-qayta o'qib ko'rdi. G'ulom Normat sizda baytda ahvol so'rdi. Omonmisiz? Qarindosh, do'st, yaqinlarim. Kunda didor chorasi yo'q, manzil yiroq. Kun kelganda topolmaymiz. Qo'lda chiroq. Sizda qanday bilmadim lek, menda firoq. Omonmisiz? Qarindosh, do'st, yaqinlarim. Omon bo'ling, qarindosh, do'st, jigarlarim.